Bu Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda O'zbekiston Markaziy bankining dollar rasmiy kursini qora bozorga tenglashtiruvchi qarorini bugun erta e'lon qilishi aytilmoqda. Qoraqalpog'istonda aholi Sulton Uvay ziyoratgohida so'yilgan qurbonlik qoldig'idan epidemiya tarqaladi deb shikoyat qildi. Boshi qoladi, qorin ichak-chavog'i qoladi. Andijonda tuman hokimining tadbirkorlardan qurbonlikka mol qo'y talab qilayotganidan shikoyat bo'ldi, hokimlik buni inkor qildi. O'zbek karikaturachisi Mahmudjon Ishonqulov Braziliyada bo'lgan festivalda g'olib bo'ldi. O'zimdan juda xursandman. Bitta rasmimiz songa kirib, komiks bo'yicha birinchi mukofotni oldi. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum. Efirda yangiliklar bilan Ahmad Umar. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Qirg'izistonga rasmiy safari sentyabr oyining 1-haftasiga rejalashtirilmoqda. Bu haqda Qirg'iziston prezidenti Almazbek Atambayev O'zgan shahriga qilgan tashrifi paytida ma'lum qildi. Atambayev O'zbekiston-Qirg'iziston chegaralarini delimitatsiya va demarkatsiya qilish bo'yicha ishlar davom ettirilayotganini ham ta'kidladi. 16 avgust kuni O'zbekiston va Qirg'iziston bosh vazirlarining Bishkekda bo'lib o'tgan uchrashuvida prezident Almazbek Atambayev sentyabr oyida Toshkentga tashrif buyurishi rejalashtirilganini bildirgan edi. O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligi yangi o'quv yili uchun umumta'lim maktablari o'quvchilariga beriladigan darsliklarning ijara narxlarini e'lon qildi. Vazirlik rasmiy saytida e'lon qilingan jadvalga ko'ra, 2 sinf o'quvchisiga 10 darslikdan iborat to'plam 1 yilga 8500 so'mga, 9 sinf o'quvchisiga 16 darslikdan iborat to'plam 1 yilga 11900 so'mga ijaraga beriladi. Ijarasi eng qimmat darsliklar to'plami 7 sinf o'quvchilari uchun 18900 so'm, eng arzoni esa 5 sinf o'quvchilari uchun 7400 so'mdir. Texasda suv toshqini ko'p qavatli uylarning 1-qavati tomiga yetdi. AQShning Texas shtatidagi suv toshqini keyingi kunlarda ham to'xtamaydi va suvning hajmi yana ko'tarilishi kutilmoqda. AQShning 4-chi yirik shahri Xyustonda Harvey dovuli bilan boshlangan yomg'ir sathi 75 santimetrni tashkil qildi. Suv toshqini 28 avgust kuni ko'p qavatli uylarning 1-qavati tomigacha yetgani xabar qilinmoqda. Houston meri Sylvester Turner minglab odamlar boshpanasiz qolganini ma'lum qildi. Hozir boshpanagohlarda jon saqlayotgan odamlar soniga kelsak, ularning soni 5500 kishiga yetdi. Men bu raqam yanada ko'payadi deb o'ylayman, dedi mer. Suv toshqini oqibatida hozirga qadar kamida 8 odam nobud bo'ldi, o'nlab odam bedarak yo'qoldi. Harvey dovuli keyingi 12 yil ichida AQShda kuzatilgan eng halokatli ofat deb baholanmoqda. Yaponiya o'z hududi uzra raketa otgan Shimoliy Koreyaga munosib javob bermoqchi. Yaponiya bosh vaziri Sindzo Abe hamda AQSh prezidenti Donald Tramp Shimoliy Koreya Yaponiya uzra raketa sinovini amalga oshirgani uchun Pxenyanga bo'lgan ta'ziqni oshirishga kelishib oldi. Avvalroq Shimoliy Koreya 29 avgustga o'tar kechasi Yaponiyaga qarshi qaratilgan raketa sinovini o'tkazganini ma'lum qilgan edi. Ularning mamlakatimiz ustidan raketa otishi misli ko'rilmagan, jiddiy va og'ir tahdid bo'lib, mintaqada tinchlik va xavfsizlikka putur yetkazadi, dedi Abe. Bosh vazir Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashining navbatdan tashqari yig'inini o'tkazishga chaqirdi. Yaponiya rasmiylariga ko'ra, raketa Yapon dengizida Hokkaido oroli yaqinida portlagan. Raketa sinovi Yaponiyaga zarar yetkazmagan va sinov oqibatida jabrlanganlar ham bo'lmagan. Ammo Shimoliy Koreya raketasi 2700 km masofaga uchgan va 550 km balandlikka ko'tarilgan. Bunday raketa AQSh hududiga yeta oladi. AQSh prezidenti Donald Tramp yana bir bor Rossiya bilan aloqalarni yaxshilash tarafdori ekanini ma'lum qildi. 28 avgust kuni Vashingtonda Finlandiya prezidenti Sauli Niinisto bilan uchrashuvdan so'ng o'tkazilgan matbuot anjumanida Rossiya Yevropa xavfsizligiga tahdid solmoqda degan fikrga munosabat bildirar ekan, Tramp I would consider many countries threats, but these are all threats that we'll be able to handle if we have to. Dunyoda xavfsizlikka tahdid solayotgan davlatlar ko'p, lekin zarur bo'lsa, bu tahdidlarni biz bemalol bartaraf eta olamiz, deb aytdi. Rossiya Xitoy bilan hamkorlikda Boltiq dengizida o'tkazgan harbiy mashg'ulotlarga munosabat bildirgan Tramp, Vashington Boltiq bo'yi davlatlari xavfsizligini ta'minlash va kafolatlashda sobit turishini bildirdi. Fransiya, Germaniya, Italiya va Ispaniya rahbarlari Yevropaga kelib emas, balki Afrikaning o'zida turib boshpana so'rayotgan shaxslarga boshpana berish masalasidagi yangi siyosatni kelishib oldi. Parijda o'tgan sammit yakunida qabul qilingan qo'shma bayonotda Chad va Nigerdan o'ta zaif qatlam hisoblanuvchi muhojirlarni Yevropaga ko'chirish jarayoni boshlanishi zarurligi qayd etildi. Ce que nous avons d'abord acté, je m'y étais engagé à Orléans. Biz qabul qilgan qaror bo'yicha taklif Orléansda yozning boshlarida o'tgan sammitda taklif qilingan edi. Shu kungacha xavfsiz deb hisoblanib kelinayotgan Niger va Chadda Birlashgan Millatlar Tashkilotining qochqinlar bo'yicha oliy komissarligi nazorati ostida jazoirlik qochqinlar aniqlanishi shart. Ular boshpana olish huquqiga egadirlar, dedi Fransiya prezidenti Emmanuel Macron. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. Ozodlik radiosi. Ijtimoiy hayot. Andijon viloyatining Asaka tumani hokimi tadbirkorlar va chorvachilik bilan shug'ullanadigan fermerlarni birma-bir suhbatga chorlab, Qurbon hayiti uchun bittadan qo'y yoki mol berishni talab qilmoqda. Bu haqdagi tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. Asaka tumanilik ismi qolishini so'ragan tadbirkorlardan birining aytishicha, tuman hokimi Erkinjon Yakubov chorvachilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaliklari rahbarlari va tadbirkorlarni hokimlikka chaqirib olib, birga-bir xos suhbat o'tkazgan. Men ham hokimlikka borganimda 10 chog'li tadbirkor va fermerni qabulxonada kutib o'tirganini ko'rdim. Hokim bitta-bitta ichkariga chaqirib olyapti ekan. Men ham kirib, assalomu alaykum deb salom berdim. Hokim osmondan tarasha tushganday, shakalmasmisan dedi. Gangib qoldim. Yo'g'e, hokim bova, shakalmasman dedim. Keyin hokim Qurbon hayitiga bitta qo'y berasan, kambag'al oilalarga beramiz dedi. Hokim bova, axir deb gap boshlagan edim, erkakmisan, berasan dedimmi, berasan dedi. Xo'p deb chiqib ketdim, deydi tadbirkor. Birga bir suhbatga kirib chiqqan ismi sir qolishini so'ragan fermerning aytishicha, hokim qo'y berish haqidagi gaplar tashqariga chiqmasligi aks holda tadbirkorlarning faoliyatidan kamchilik topilishi mumkinligi haqida ogohlantirgan. Men ham shu hokimning qabulida bo'ldim. Menga ham bitta mol berasan dedi. Sharoitimni sal tushuntiray desam, baqirib ketdi. Xohlasang shu, xohlamasang berma, lekin bilib qo'y, ish bor joyda kamchilik bo'ladi. Tushungandirsan deb ta'ziq o'tkazyapti. Yana shakal bo'lmalaring, portalga yozmaysan, hech qayerga shikoyat qilmaysan deb aytayapti. Noiloj aytganini qildim, deydi fermer. Tadbirkorlarning aytishlaricha, 28 avgust kuni Yangiobod qishlog'ida hokim majlis o'tkazib, kam ta'minlanganlar oilasiga 10 qo'y va bir bosh qora mol topshirgan. Hokim bu ehsonlar Qurbon hayiti arafasida prezident va hokimlik tomonidan berilayotganini ta'kidlagan. Bu tadbirda ishtirok etgan asakaliklardan birining aytishicha, kam ta'minlangan oilalar bu ehsonlardan juda xursand bo'lgan va prezident bilan hokimni duo qilgan. Asaka tumani hokimligining iqtisod bo'limi boshlig'i Dilshodbek Qosimov kam ta'minlanganlar oilasiga qo'y va mol ehsonini topshirilayotganini tasdiqlar ekan, bu ehsonlar tadbirkorlardan majburlab olmayotganini inkor qildi. Hozir ham mana hokim aynaqa yig'ilish qilyapti hozir. Hozir yig'ilishdan keyin qo'y beradi, mol beradi, kam ta'minlanganlarga, nogironlarga aravacha beradi, i anaqa beradi, ana gaz balon tarqatadi hozir. Markaziy mahallamizda bo'lyapti agar. Tadbirkorlar hisobidan emas, hokimlikni o'zini anaqa homiylik mablag'laridan qilinyapti, deydi hokimlik mulozimi. Uning aytishicha, homiylar ismi oshkor etilmasligini iltimos qilgan. Bizning xalqimizda o'zi shunaqa saxovatpesha odamlari bor, o'zi haliga birovga aytmasdan qiladiganlari bor. Shularlari u biz tadbirkor boshqalarga narsa qilingan yo'q. Bizda hayit bayrami, hayitlik bayram bu, aholini kam ta'minlangan qismi ehson hammasi zakot qilib beradi, boshqa qiladi, deydi Dilshodbek Qosimov. Ozodlik radiosi. Ijtimoiy hayot. Toshkent davlat iqtisodiyot universitetiga o'qishga kirgan va kirmagan abituriyentlarning testda to'plagan ballari o'rtasidagi farqning juda kattaligi ijtimoiy tarmoqlarda qizg'in bahs uyg'otdi. Huquqshunos Xushnudbek Xudoybergenovning Facebook sayfasida Narxozdagi tasodif va Narxozning sirlari ochilmoqda nomli 2 post chiqargani va iqtisodiyot universitetiga kirish imtihonlarining adolatli bo'lganini shubha ostiga olgani bu bahsning yanada kuchayishiga turtki bo'ldi. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. Huquqshunos Xushnudbek Xudoyberdiyev o'z postlariga ilova qilgan bir nechta fotosuratdan Toshkent davlat iqtisodiyot universitetiga o'qishga qabul qilinganlar va kira olmaganlar to'plagan ballar o'rtasidagi tafovut o'ta katta ekani namoyon bo'ladi. Xushnudbek Xudoyberdiyev kirish imtihonlari payti o'z ta'birida shaffoflikni ta'minlash uchun zamonaviy texnologiyalardan foydalanilganini ijobiy qadam deb baholashi barobarida qabul jarayonlari xalq kutganidek, ya'ni adolatli, qattiqqo'llik bilan shaffof tarzda o'tganiga shubha bildiradi. Xushnudbek Xudoyberdiyev bu holatni tasodifiy emas deb baholaydi. Xo'sh, aytingchi, bu shunchaki tasodif ekanligiga, bu yerda hech qanday sxema ishlatilmaganiga kimni ishontira olasiz? Kimni? Deb yozadi u.
Ozodlik huquqshunos qayd etgan holatni o'rganish maqsadida so'nggi test natijasiga ko'ra Toshkent Davlat Iqtisodiyot universitetiga o'qishga kirgan yangi talaba bilan suhbatlashdi. Ismi sir qolishini so'ragan yangi talaba test savollarini unga universitet o'qituvchilaridan biri yechib berganini hikoya qildi. Imtihon boshlangan paytdan boshlab tugagunga qadar o'zimizcha chizib, yozib o'tirdik. Tushlik paytida nazoratchilar vaqt bo'ldi deb variantlarni yig'ib oldi. Auditoriyada qolgan abituriyentlarga nazoratchilar 3 ta fandan javob qog'ozlarini keltirdi. Shoshilmay, javoblarda xato qilmay belgilab chiqinglar deb chiqib ketishdi. Bemalol soat 2 gacha javoblarni yozib chiqib ketdik, dedi bu suhbatdosh. Ayni paytda ismi sir qolish sharti bilan ozodlikka gapirgan universitet sobiq rahbarlaridan biri kirish imtihonlari shaffof o'tmaganiga oid da'volarni asosli deya baholadi. O'zbekiston Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligi axborot xizmati boshlig'i Farhod Babashev Toshkent Davlat Iqtisodiyot universitetida imtihonlarning shaffof o'tgani yuzasidan bildirilgan shubhalarni o'rganishga va'da berdi. Har bir holatni alohida o'rganib chiqish kerakda, undan keyin nima qilsa bo'ladi, xulosa qilish kerak. Shunga imkoni bo'lsa bizlar ko'rib chiqish kerak shuni. O'rganib chiqib, tanishib chiqib, dedi vazirlik rasmiysi Farhod Babashev. Toshkent Davlat Iqtisodiyot universiteti mutasaddilari ijtimoiy tarmoqlarda bahs mavzusiga aylangan masalaga izoh berishni istashmadi. Ozodlik test sinovlari o'tkazish uchun mas'ul bo'lgan Davlat test markazi rasmiylari bilan 28 avgust kuni bog'lana olmadi. Toshkent Davlat Iqtisodiyot universitetiga bu yil jami 1000 ziyod abituriyent o'qishga qabul qilindi. Universitetda 6000 ziyod talaba ta'lim oladi. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'diradi. O'sha savollar javobini begim kunlarida ozod nazarda tinglang. Ozodlik radiosi. O'zbekiston iqtisodiyot. Mustaqillik bayrami arafasida O'zbekistonda valyuta erkin konvertatsiyasining ochilishi kutilmoqda. Mikrofon oldida Zamira Shukur. Tijorat banklaridan ayrimlarning 29 avgust kuni Ozodlik muxbiri suhbatlashgan Toshkentdagi bosh ofisi mulozimlari o'z banklarining aholidan valyuta sotib olishga hozirlik ko'rayotganini bildirdi. Bizga Markaziy bankdan shunga oid nizom kelganidan beri ish boryapti. Aholidan hozircha valyutani bozor narxida sotib olish boshlangani yo'q, chunki Markaziy bankdan bu haqda hali qaror berilgani yo'q. Markaziy bank bu kursni belgilashi bilan aholidan valyutani naqdda sotib olishni boshlaydi. Mazdeda Ozodlik suhbatlashgan tijorat banklaridan biri xodimi. O'zbekiston bank tizimi mulozimlaridan biriga ko'ra Markaziy bankdan kutilayotgan qaror rasmiy kursning keskin devalvatsiya qilinishi haqida bo'ladi va bu qarorda Markaziy bank bozor kursining qaysi nisbatda boshlanishini va undan keyin qanday belgilanishini aniqlashtirishi lozim bo'ladi. Dollarning Markaziy bank belgilagan bugungi rasmiy kursi 4200 so'm, qora bozor kursi esa 7800 so'm atrofida. Endi Markaziy bank rasmiy kursni devalvatsiya qilishi va bozor narxi bilan bir xillashtirishi kerak bo'ladi. Shunda kurslar ko'pdan kutilganidek unifikatsiya bo'ladi, erkin konvertatsiyaga eshigi ochiladi. Markaziy bank yagona bozor kursini 8000 so'mlar nari berisida belgilasa kerak. Shundan keyin valyuta kurslari bozordagi talab va taklifga qarab kunda o'zgarib turadi. Bunday qarorning Mustaqillik bayramigacha e'lon qilinishi kutilmoqda, dedi O'zbekistonlik bank mulozimi. Ozodlik suhbatlashgan iqtisodiy mutaxassislar Markaziy bank raisi Mamarizon Nurmurodovning 12 avgust kuni imzolagan va matbuotga kuni kecha ma'lum qilingan qarorini erkin konvertatsiyaga hozirlikning so'nggi qadamlaridan biri sifatida izohladilar. Nurmurodov imzolagan bu qaror tijorat banklariga jismoniy shaxslardan naqd chet el valyutasini sotib olishi uchun Markaziy bank tomonidan madad pullari berish to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqida deb ataladi. Nomadan ko'rinib turganidek bu qarorda aholidan naqd dollarni sotib olishga zaxirasida naqd summa yo'q tijorat banklariga Markaziy bank tomonidan madad pullari berish mexanizmi ishlab chiqilgan. Bu nizom ertaga kurslar birlashib odamlar dollarini so'mga almashtirish uchun qora
bozori emas, tijorat banklari shoxobchalariga borganida so'm yo'q edi degan holatning oldini olish uchun qabul qilindi. Mamarizo Nurmurotov unifikatsiya, ya'ni mamlakatda dollarning yagona bozor kursi bo'ladigan erkin konvertatsiyaga o'tish uchun Markaziy bank qilishi lozim hamma ishni qilyapti. Menimcha Markaziy bank tomonidan olinayotgan qadamlar to'g'ri. Gap endi bu o'zgarishlarni iqtisodiy fiskal sektor birinchi galda Moliya vazirligi bilan uyg'unlashtirishda qolyapti. Erkin konvertatsiya ochilsa, ochilgandan keyin uning qancha davom etishi ana shu jarayon natijasiga qaram bo'ladi, deydi Ozodlik suhbatlashgan o'zbekistonlik mustaqil iqtisodchilardan biri. Ozodlik to'lqinlarida siz dasturimiz davomida. O'zbek karikaturachisi Mahmudjon Ishonqulov Braziliyada bo'lgan festivalda komiks kategoriyasi bo'yicha g'olib bo'ldi. O'zim juda xursandman. Bitta rasmimiz songa kelib, komiks bo'yicha birinchi mukofotni oldim. Toshkentlik ayol Chilonzor tuman hokimi fuqarolarni qabul qilmay, sarson qilmoqda deya shikoyat qildi. Toshkent iqtisodiyot universitetiga kirish imtihonida to'plangan ballar o'rtasidagi tafovut tarmoqlarda e'tirozga sabab bo'lmoqda. Atom energiyasi agentligi Qozog'istonda kam boyitilgan uranni saqlaydigan ombor ochdi. Ozodlikda matbuot sharhi. O'zbekiston mudofaa vaziri Qobul Berdiyev Uzmetronom saytida 27 avgust kuni tanqid qilingani ortidan o'sha kuniyoq uy oldidagi to'siqlarni olib tashladi. Uzmetronom internet nashri 27 avgust kuni Qobul Berdiyev o'z uy oldidagi ko'chani beton to'siqlar bilan to'sib olgani, buning oqibatida avtotransport va odamlar harakati uchun yo'l yopilib qolgani. Vazir esa bunga ham qanoat qilmay, o'z uy oldiga mutasaddi tashkilotlar bilan kelishilmagan holda avtotransport harakatini taqiqlovchi belgi osib qo'yganini tanqid qilgan edi. Xabarda Qibray tumani hokimiyati, prokuratura vakillari, mahalla yig'ini raisi va uchastka militsionerining Berdiyev bilan olib borgan tushuntirish ishlari natija bermagani ta'kidlangan. O'zmetronom internet nashri bosgan maqoladan iqtibos. Mudofaa idorasi rahbarining bunday harakatlari sababi noma'lum bo'lib qolmoqda. U tashqaridan bosqin bo'lishini kutyaptimi va ertaga uy devori atrofida okop qazdirib, tankka qarshi tikonli simlarni o'rnatishga buyruq beradimi? Yoki bu o'zining boshqalarga nisbatan favqulodda ustunligini namoyish etish usulimi deb yozgan edi O'zmetronom nashri. Nashrning 27 avgust kuni yozishicha, mazkur xabar paydo bo'lishi ortidan zudlikda bu to'siqlar va harakatni taqiqlovchi yo'l belgisi vazir ko'rsatmasi bilan olib tashlangan. Yana O'zmetronom nashri maqolasidan iqtibos. To'siqlarni olib tashlash davlat raqamlariga qaraganda harbiy muassasaga tegishli bo'lgan maxsus texnika tomonidan amalga oshirildi. Bu ish harakatini taxmin qilish mumkinki, vazir o'z oyligidan emas, davlat g'aznasidan to'lagan. Bu endi mayda chuydalar, asosiysi tezkor munosabat va yakuniy natijadir deb yozdi O'zmetronom internet nashri okop qazish bekor qilindi deb nomlangan maqolasida. Ozodlikda matbuot sharhi. Ozodlikka ijtimoiy tarmoqlardan kelayotgan foto, audio va video murojaatlar sizdan Telegram jonli blogiga jamlanmoqda. Ozodlik mobil saytidagi bu murojaatlardan ba'zilari bilan mikrofon oldida men Aziz Nur. Assalomu alaykum. Sizdan Telegram loyihasiga kelgan murojaatlarni o'qishda davom etamiz. Chilonzor tuman hokimining qabuliga borgan toshkentlik ayol hokimning odamlarni qabul qilmay, so'ngra sarson qilayotganidan shikoyat qildi. U o'z fikrlarini aniq ifodalagani uchun ushbu maktubni to'liq o'qishga qaror qildik. Maktubni hozir tinglang. Men Toshkent shahridan sizlarga murojaat qilmoqchiman. Chilonzor tuman hokimining qabuliga bordim. Uyimga qo'shib qurilgan noqonuniy qurilma masalasida. Avval menga hokim yo'q deb aytishdi. Janjal qilganimdan so'ng menga bir soat kuting, shu yerdalar deyishdi. Kutib o'tirdim. Hokimning ishi ko'pmish. Shu vaqt mobaynida bir nechta mulozim yonimga kelib, mening boshqa xonaga kirishimni aytishdi. Men kirmadim, faqat hokimning qabuliga kirishimni aytdim. Oxira kirdim, vaziyatni aytib berdim. Uy sotib olganimda qo'shimcha qurilmasi bor edi. BTUni qurishga izin bergan. Nega o'tkazadi noqonuniy bo'lsa? Demak, ular noqonuniy ravishda izin bergan. Men hokimga shuni aytdim va qurilmani buzishga pulim yo'qligini bildirdim. Ikkita farzandimni yolg'iz o'zim katta qilishimni aytdim. Hokim esa yordam bera olmasligini aytib, sudga murojaat qilishimni tavsiya qildi. Baribir buziladi, dedi va xonasidan chiqib ketishimni mendan talab qildi.
Men ularga bu noqonuniy qurilmani qurmaganimni, BTI avvalgi uy egasiga noqonuniy izn berganini, ayni paytda buni buzib uni boshidan qurib ta'mirlashga pulim yo'qligini aytdim. Hokim meni tushunganiga ishonib xonasidan chiqib ketdim. Natijada qiynalgan oilalarga nafaqa olish uchun qanday hujjatlar yig'ish kerakligini aytib mahalladan telefon qilishdi. Men ular majburlayotgan qurilmani buzishga imkoniyatim yo'qligini aytsam, ular menga yolg'iz onalar uchun nafaqa taklif qilmoqda. Bu 200 yoki 300 ming so'm nafaqani olib muammoni o'zing hal qilgin deganimi, deb yozmoqda mushtari. Bu kabi murojaatlar ozodlikka kelishda davom etmoqda. Ta'sir qilish sizning qo'lingizda. Biz bilan qoling. Ozodlik Mobi saytidagi sizdan Telegram jonli blogida sizdan kelayotgan xabarlar, foto va videolar yig'ilmoqda. Telegram va WhatsApp tarmog'idagi raqamlarimiz +420 724 971 539 va +420 724 740 755. Agar istasangiz, Ozodlik radiosi shaxsingiz sir qolishini kafolatlaydi. Yana bir bor muhim eslatma. Sizdan Telegram loyihasida beriladigan ma'lumotlar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Qozog'istonda kam boyitilgan uran banki ishga tushdi. Tafsilotlar bilan Minbar Nonvar. Xalqaro atom energiyasi agentligi MAGATE Qozog'iston hukumati va yadro tahdidini kamaytirish tashabbusi loyihasi bilan hamkorlikda Sharqiy Qozog'iston viloyatida yangi kam boyitilgan uran bankini ishga tushirmoqda. Uning ochilish marosimi Sharqiy Qozog'iston viloyatining ma'muriy markazi bo'lgan Oskamen shahrida bo'lib o'tdi. 150 million AQSh dollari turadigan sarmoyaga ega kam boyitilgan uran bankining bosh qarorgohi aynan shu shaharda joylashishi aytilmoqda. Ma'lumki, har yili 29 avgust kuni BMTning yadro qurollari sinoviga qarshi kurash kuni sifatida nishonlanadi. Qozog'iston parlamenti quyi palatasi raisi Qosim-Jomart To'qayev o'tgan haftada ma'lum qilganidek, bankning ochilish marosimida prezident Nursulton Nazarboyev va MAGATE rahbarlari ishtirok etadi. Qarorgoh haqida joylashgan yadro tahdidini kamaytirish tashabbus guruhi tarqatgan bayonotda aytilishicha, kam boyitilgan uran banki mamlakatlarga yadro energiyasi uchun sarmoya ajratadi, undan tinch maqsadda foydalanish uchun yoqilg'i yetkazib beradi va bu ularning o'z boyitish inshootlarini yaratish uchun oshiqcha xarajat qilish uchun hojat qoldirmaydi va atom qurolining global miqyosdagi tarqalish xavfini ham kamaytiradi. Bankka qarorgohi Vena shahrida joylashgan Xalqaro atom energiyasi agentligi egalik qiladi va boshqaradi. Qozog'iston hukumati vakillarining bildirishicha, ushbu mamlakat bank faoliyati xavfsizligini ta'minlay oladi. Bu bankda 90 tonna kam boyitilgan uranni saqlash rejalanmoqda. Ushbu miqdor yadro yoqilg'isi tayyorlashga va yirik bir shaharni 3 yil davomida elektr quvvati bilan ta'minlashga yetadi, deya xabar qilmoqda tashkilot. Bank yadro qurollari tarqalishining oldini olish maqsadida tashkil etildi, chunki yadro energetikasini rivojlantirishga intilayotgan o'nlab mamlakatlar uranni boyitishga harakat qiladigan bo'lsa, yadro qurolining tarqalish ehtimoli ortishi mumkin. Yadro reaktorlari uchun yoqilg'i ishlab chiqarish texnologiyasi asosida atom bombasi uchun material ham tayyorlash mumkindir. AQSh senatori va yadro tahdidini kamaytirish tashabbusi tashkilotining hamraisi bo'lgan Sem Nan bu borada jumladan shunday dedi. MAGATE'ning kam boyitilgan uran banki ishga tushirilishi yadro xavfsizligi va yadro qurollari tarqalishi oldini olish borasidagi muhim qadamdir. Bank yadro qurollari xavfini kamaytirish uchun alohida ahamiyatga ega. U dunyo mamlakatlari bu borada o'zaro halokat poygasiga kirishib ketgan bir paytda xalqaro hamkorlik qanday foyda berishining yorqin namunasidir, deydi Sem Nan. Yadro tahdidini kamaytirish tashabbusi tashkiloti 2006 yildayoq kam boyitilgan uran bankini tashkil etish taklifini o'rtaga tashlagan edi. Biroq Qozog'iston hukumati bilan MAGATE ushbu loyiha bo'yicha 2015 yilga kelibgina bitimga erishdi. AQShlik milliarder va dunyodagi eng boy kishilardan bo'lgan Warren Buffett ushbu loyihaga 50 million AQSh dollarlik sarmoya kiritdi. Qolgan 100 million dollarlik mablag'ni esa Amerika Qo'shma Shtatlari, Norvegiya, Birlashgan Arab Amirliklari, Yevropa ittifoqi mamlakatlari, Qozog'iston va Kuvayt to'laydigan bo'ldi. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Poytaxt Kobulda xudkush hujum amalga oshirildi. Tafsilotlar bilan men Olim Ko'hkan tanishtiraman. Seshanba kuni ertalab mahalliy vaqt bilan soat 9 atrofida Kobul shahrining 9-chi nohiyasida joylashgan Kobul Bank nomidagi xususiy bankning shoxobchalaridan birida xudkush hujum uyushtirildi. Kobul politsiyasi mulozimlariga qaraganda, xudkush hujumchi o'zini bank darvozasi oldida Kobul Bank mijozlari orasida portlatgan. Afg'oniston ichki ishlar vazirligi so'zchisi Najib Donish
voqeada kamida 5 kishi tinch aholi halok bo'lganini aytdi. Bir xudkush hujumchi o'zini poytaxtning 9-nohiyasida Kobul bank darvozasi yonida portlatdi. Hodisada kamida 5 kishi tinch aholi nobud bo'ldi. Boshqa 8 kishi yaralandi. Qurbonlarning hammasini osoyishta aholi tashkil etadi. Voqea guvohlaridan biri Hoji Zamon bu haqda mana bularni aytdi. Uyimdan chiqib ishxonamga jo'nab ketayotganimda otishma sesi eshitildi. Sal o'tmadi portlash yuz berdi. O'z oyliklarini qo'lga kiritish uchun bankka kelgan bechara ma'murlar qurbon bo'ldilar. Hodisa joyida yarador bo'lgan shaxslar zudlik bilan shifoxonalarga olib borilgan. Mazkur hujum mas'uliyatini toliblar tomoni o'z bo'yniga oldi. O'zini Talibonning so'zchisi degan Zabihulloh Mujohid xudkush hujumchini o'z maoshlarini olish uchun bankka kelgan davlat harbiylari orasida o'zini portlatganini iddao qilgan. Ammo Afg'oniston Ichki ishlar vazirligi Mujohidning da'vosini rad qilib, hodisa yerida davlat harbiylari bo'lmaganini ma'lum qildi. Ushbu hujum Qurbon hayitiga 2 kun qolganda yuz berdi. Kobul shahri aholisi Qurbon bayramini tinch to'tu bir vaziyatda nishonlashlari borasida xavotir bildirmoqdalar. Ammo Afg'oniston xavfsizlik organlari hayit kunlarida aholi xavfsizligini to'la to'kis ta'minlash uchun zaruriy choralar ko'rganliklarini aytadilar. O'tgan juma kuni Kobul shahrining 11-nohiyasida joylashgan Shiya mazhabli musulmonlarning Imomi Zamon nomidagi masjidida Islomiy davlat terrorchilari juma namoziga kelganlarga hujum qilgan edilar. Mazkur hamlada 20 kishidan oshiroq musulmonlar nobud bo'lgan edi. Dasturlarimizni ozodlik.org sayti, ozodlikning YouTube'dagi sahifasi, Android va Apple telefonlari uchun ishlangan ilovalarimizda onlayn tinglashingiz mumkin. O'zbekiston va dunyo yangiliklarini ozodlikda kuzating. Ozodlik radiosi, xalqaro hayot. O'nlab madaniyat arbobi Serebrennikovni yoqlab Rossiya hukumatiga xat yozdi. Tafsilotlar bilan men Barno Anvar. Turli mamlakatlarning 30 dan ortiq madaniyat arbobi Rossiya hukumatiga xat yo'lladi. Ular mashhur teatr va kino rejissyori Kirill Serebrennikovga nisbatan boshlangan tergovni bekor qilishni so'ramoqda. Nemis teatr rejissyori Tomas Ostermayer, rejissyor va ssenariynavis Marius fon Mayenberg o'tgan haftada qalloblikda ayblanib uyqamoqqa hukm qilingan Serebrennikov nomidan Rossiya hukumatiga murojaatnoma yozdi. Serebrennikov aybsiz ekanini aytmoqda. Kreml siyosati tanqidchilari bu holni 2018 yil mart oyida bo'lib o'tadigan prezident saylovidan oldin o'zgacha fikrlovchilarning ovozini o'chirish uchun tayyorgarlik sifatida tanqid qilmoqda. Nemis madaniyat arboblari o'z hukumatini Serebrennikovning siyosiy o'yin qurboni bo'lishi va qamalishi oldini olishga da'vat qildi. Murojaatnomaga avstraliyalik aktrisa Kate Blanchett, germaniyalik aktrisa Nina Hoss va kinorejissyor Volker Schlöndorfler qo'l qo'ygan. 23 avgust kuni Moskva shahar sudi Serebrennikovni ehtiyot chorasi sifatida uy qamog'iga hukm qildi. Rejissyorga davlat byudjetidan 1 yillik loyiha uchun ajratilgan yirik miqdordagi mablag'ni o'zlashtirganligi aybi qo'yilmoqda. 22 avgust kuni Sankt-Peterburg shahrida hibsga olingan 47 yashar rejissyor ayblovlarni mutlaqo bema'ni va quyushqonga sig'maydigan ish deb atadi. Agar sud uni aybdor deb topsa, 10 yilga qamalishi mumkin. Ish yuzasidan sud tinglovi vaqtida uning binosi yoniga rejissyorning yuzlab tarafdorlari keldi, ko'plab rus san'atkorlari Serebrennikov himoyasiga otlandi. Putin hukumatiga norozilik bildirgan va ziddiyatli asarlarni sahnalashtirgan Serebrennikov ayni paytda Moskva shahridagi Gogol markazining badiiy rahbaridir. U 7-chi studiya drama jamoasiga asos solgan. U Kreml yuritayotgan siyosat boshdan oyoq yolg'on va korrupsiyaga asoslanganini, amaldagi prezident Putin hukmronligi davrida hokimiyat keskin konservatizmga yuz tutganini tanqid qilib keladi. Tergovchilarning iddao qilishicha, rejissyor Rossiya Madaniyat vazirligi 2011-2014 yillarda platforma loyihasiga ajratgan 68 million rubllik mablag'ni talon-taroj qilgan. Bu
$1,100,000 tengdir. Muxolif siyosatchi Aleksey Navalniyning fikriga ko'ra, Serebrennikov ustidan jinoyat ishi qo'zg'atilishi hukumatning o'z siyosati bilan kelishmayotgan madaniyat arboblariga yo'llagan ogohlantirishidir. Bu bilan ularga 2018-yil mart oyida bo'lib o'tadigan prezident saylovida yana Putinning nomzodi qo'yilishiga qarshilik qilmasligi kerakligi shama qilinmoqda. Serebrennikovga nisbatan ish qo'zg'atilishiga qarshi arboblar orasida Putinning dastlabki 2 prezidentlik muddatida moliya vaziri bo'lib ishlagan Aleksey Kudrin, Putin tarafdori bo'lgan teleboshlovchi Vladimir Solovyovlar ham bor. Ozodlikni eshityapsiz? O'zbekiston va jahon yangiliklarini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.